Do'stlar, biza Umar ukam bilan kontrda bekinmachoq qilamiz. Do'stlar, buni kontrda bekinmachoqni ikkinchi qismi chiqishini xohlasanglar 100 ta like qo'yib olasizlar. Birinchi Umardan, keyin mendan bo'ladi. Davay, sanoatda davay. Birga bir bekinmachoq uchun qizuv ketmaydi. Kontrda bekinishga juda ham ko'p joy bor. Qani bo'lmasam bekinishga zo'r joy bor. Shu yerga bekinaman. Umar topa olmasa kerak. Davay, pastga mana. Yo'q, bu yoqqa tushmay, bu yoqqa emas, mana. Shu yashillarning orasiga bekinib olsak, Umar ikki dunyoda ham topa olmaydi. Men bilaman. Umarni bilaman, chunki u ahamiyat ko'p bermaydi. Qani bo'lmasam ketdi, davay. Qidiryapti. Boshlandi shekilli. Ana o'tib ketdi oldimdan. U ham bilsa kerak-da. Hoy. Menimcha bilib qoldi. Mashtaligimiz qani bekin. Chiqdim ana. O'tib ketdi hozir. Hozir o'tib ketdi. Qaramaganimcha o'tib ketdimi? Voy, Umar o'tib ketdimi? O'tib ketdi menimcha. Umar o'tib ketdi menimcha. Qarab ko'raychi. Qaraylik. Dot. Qarashdan ko'ra otib ko'rish kerak. Umar bilib qolmasin. Qani. Chiqa qol endi Umar. Qidira qol. Unaqa ham yo'q bo'lib ketasan. Qarab ko'raylikchi. Orqaroq turib. Sekin turib qaraverish kerak. Bo'lmasam hozir chal boshlaganda tepadan o'tib ketmayaptimi yana? Tepadan o'tib ketdi menimcha. Yana bilmadim. Hozir qarab ko'rish kerak. Otdim. Nimaga? Chunki aniqolmadi. Chunki otmaganimdan hozir topa olmasinglar. Qani chiqib ko'raylik. Chiqib ko'ray. Chiqib ko'rish kerak. Sekin chiqib ko'raman. Yo'q ekan bu, demak Umar yo'q. U boya o'tib ketdi menimcha oldimdan. Sezmay qoldim unchalik. O'tib ketdi menimcha. O'tib ketdi. Qani sekin o'tirib qaraychi. Davay. Qani u endi yo'q bo'lib ketdimi? Qani qarab ko'raymi? Qani. Yo'q bo'lsa nech qiladi? Voy, ko'rib qoldi. Qoch. Joyingga yugur. Ko'rib qoladi hozir. Joyingga tur. Voy, yaxshi. Davay. Ko'rib qolmagan bo'lsin. Voy, ko'rib qolibdi. Voy, ko'rib qolibdi-yu. Endi nima qilaman? Voy, bo'ldi, o'ldirib yuboraman. O'ldirib yuborishdan